Assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan orzular kartochkasi haqida gaplashmoqchiman. Orzular kartochkasi mavzusi meni hayotimga bundan 10-15 yil oldin kirib kelgan. O'shanda eslayman, Sekret degan dokumental filmga ko'zim tushgan edi. O'sha filmda bir milliarder odam o'zini orzular kartochkasi orqali o'z orzulariga erishgani haqida gapirib beradi. Va mana shu mavzu yana mana hayotimga qaytib, yana mana hayotimga qaytib kirdi. Shuncha marta, ko'p marta eshitganim bilan men orzular kartochkasini, o'zimni orzularim kartochkasini yaratib ko'rish haqida umuman o'ylamagan ekanman. Bilmadim nimaga. Mo'jizaga ishonadigan bir insonman. Nima uchun men orzularim kartochkasini hali-haligacha yaratmaganimni tayyorlamaganimga juda ham hayron qoldim. Balki meni bu mavzu unchalik qiziqtirmagandir. Lekin bir yil, bir yarim yildan beri men qatta film ko'ramanmi, kim bilandir gaplashib qolamanmi, qaysidir blogerni o'qiymanmi Instagramda yoki YouTube orqali blogerlarni ko'ramanmi yoki bir nimani o'qib qoldimmi? Internetda har bittasida ishonsangiz, mana shu orzular kartochkasi mavzusi bor. Orzular kartochkasi haqida juda ham ko'p atrofimda mavzular, juda ham ko'p gaplar, juda ham ko'p filmlar. Men bilmayman nima uchun shunchalik ko'p mana atrofimda 1.5 yildan beri bu mavzu juda ham ko'p mana hayotimda. Mana shuning uchun men bugun o'zimni orzularim kartochkasini yaratishga qaror qildim. Aslida orzular kartochkasi o'z orzularingizni rasmlar orqali ifoda etish degani. Insonlar bor, o'zini orzularini so'z orqali, qalamlar orqali ifoda etadi. Insonlar bor, o'z orzu niyatlarini, maqsadlarini chiroyli rasmlar orqali ifoda etib, o'z orzulari kartochkasini yaratishadi. Shuning uchun men qaror qildim o'zimni orzularim kartochkasini yaratishga. Men juda ham ishonaman, hayotda har bitta go'zal, chiroyli orzular amalga oshishiga ishonadigan. Shuning uchun men o'zimni orzularim kartochkasini yaratish uchun rasmlar buyurtma berdim. Bu men yashagan joyda sotiladigan jurnallarda meni orzularimni ifoda etadigan hech qanaqa rasm topolmadim. Shuning uchun men rasmlarni buyurtma berdim. Buyurtma bergan rasmlarim 4 kundan keyin keldi. Demak, bugun hisoblasak 2 kun oldin men rasmlarni qo'limga oldim. Aslida o'sha kuni ham rasmlarni qo'lga olgan kunim ham bir ajoyib voqea yuz berdi. Men uyda bolalarimni ovqatlantirib o'tirganimdan keyin YouTube'da YouTube lentalarini tomosha qilayotganimda bir rus bloger qiz o'zini videosiga Karta zhelaniya ispolnyayetsya deb yozilgan videoni qo'ygan ekan. Aslida men hech ham YouTube orqali qidirib, karta zhelaniya degan narsani qidirmaganman. Mana shu narsaga ko'zim tushdi o'sha kuni. O'sha qizni gapirib bergan narsalarini eshitdim karta zhelaniya haqida. Orzular kartochkasidagi har bitta qo'ygan rasmi amalga oshgani haqida eshitdim va undan keyin yana bir ikkita filmlarga ko'zim tushdi. Va shu filmni ko'rganimdan keyin 2 soatdan keyin turmush o'rtog'im uyga kirib keldilar. Pochta qutisidan olib kelgan xatlari va buyurtmalarimiz kelganini ichida meni orzularim kartochkasi kelganiga ko'zim tushdi. Bu demak qanaqadir belgi deb qabul qildim va nihoyat men o'z orzularim kartochkasini yaratishni qaror qildim. Bu narsa juda ham qiziq jarayon
bo'ladi men uchun, chunki men haqiqatdan ham mo'jizaga ishonadigan bir insonman, hayotda pozitiv, hamma narsaga pozitiv bilan qaraydigan insonman. O'shaning uchun men o'ylayman, men ishonaman, orzularim kartochkasini yaratganimdan keyin men albatta har bitta rasmim, o'sha qo'yilgan rasmda ifodalangan orzularimni har biriga erishishimga meni ishonchim komil. O'shaning uchun agar siz ham orzularingiz kartochkasini yaratishni niyat qilgan bo'lsangiz, maqsad qilgan bo'lsangiz, unda keling buni birgalikda qilamiz. Balki siz ham o'z orzularingiz kartochkasini yaratish ostonasidadirsiz. Buni qanday qilishni bilmayotgandirsiz. Men siz uchun bir nechta linklar qoldiraman mana shu videoyimni tagida. Ana o'sha videolarni ko'ring va balki sizni bu videolar ilhomlantirar. Bir qancha vaqt o'tgandan keyin men albatta orzular kartochkasidagi barcha orzularim amalga oshdi deb video qilaman albatta. Men bunga ishonaman, chunki har bitta go'zal niyat, go'zal istak, go'zal orzu amalga oshishi kerak. Nimaiki orzuingiz, nimaiki niyatingiz bo'lsa, albatta hammasi chiroyli, go'zal orzularingizni barchasi amalga oshishiga tilakdoshman. Keling, hayotda faqat yaxshi niyatlar, faqat go'zal tilaklar qilib yashaylik va orzularingiz kartochkasini tayyorlamoqchi bo'lsangiz yoki orzularingizni bir varoqqa tushirmoqchi bo'lsangiz, har bitta ishingizda omad tilayman. Orzular kartochkasini yaratish uchun bizga orzularimizni ifoda etadigan rasmlar chiroyli bo'lishi kerak. Chiroyli, rangli, rang-barang qog'ozlar, rang-barang ruchka va rangli stikerlar kerak bo'ladi. Yaxshi kayfiyat, albatta, ishonch. Mana shu emotsiyalarni ham qo'shishni unutmang. Va albatta, orzularingiz kartochkasi sizni hayotingizda qanaqadir rang-barang tus olishni boshlar ekan. Men eshitishimcha, men ko'rgan filmlarimni linkini siz uchun qoldiraman. Bir ko'ring, balki orzu niyatlar kartochkasi qanaqa kuchga egaligini siz ham tushunib yetarsiz. Orzularingiz kartochkasini yaratayotganingizda, tayyorlayotganingizda ishonch bilan yondashishga, yaxshi kayfiyat bilan yondashishga harakat qiling. Ishonchni unutmang. Ishonishni unutmang. Yaxshi kayfiyat bilan yondashishni unutmang. Va albatta, siz istagan barcha yaxshi niyatlar amalga oshadi. Men bunga ishonaman, siz ham ishoning. Agar sizga video yoqqan bo'lsa, videoga layk bosishni unutmang, kanalimga obuna bo'ling va keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling, omon bo'ling.